Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun tarix fanidan onlayn darsimizni birinchi darsini boshlaymiz. Bunda 6-sinfga kirish va qadimgi tuzum taraqqiyoti mavzularini qisqacha ko'rib o'tamiz. Bunda qadimgi dunyo tarixi odam paydo bo'lgandan to milodiy 476-yil G'arbiy imperiyasining qulaganiga qadar bo'lgan voqeani o'z ichiga oladi. Bunda qadimgi odamlarning paydo bo'lishi yoki shakllanish davri, qadimgi davlatlarning shakllanish jarayoni haqida qisqacha ma'lumotlar berilib ketgan. Bunda tarixni o'rganishda epigrafika, numizmatika, arxeologiya, antropologiya, etnografiyalar alohida o'rin tutadi. Epigrafika qadimgi odamlarning yozib qoldirgan bitiklari yoki qoyatosh yozuvlari, ibodatxonalarga yoki siyoklarga yozilgan bitiklarni o'rganish bilan qadimgi epigrafika fani. Numizmatika qadimgi tangalar yozilgan yozuvlar yoki bitiklar qachon ishlab chiqarilgani haqidagi fan. Arxeologlar qadimgi odamlarning qayerlarda yashagani yoki manzilgohlarini o'rganib, qazma ishlarini o'rganish bilan shug'ullanadi. Antropologlar qadimgi odamlarning yuz tuzilishi, qiyofasini shakllantiradi. Qadimgi odamlar qanday bo'lgan, Amir Temur yoki Alisher Navoiyni hozirgi qiyofasini shakllantirib bergan odamlar antropologlar hisoblanadi. Etnograflar qadimgi odamlarning urf-odatlari, xo'jalik hayoti, ularning qanday urf-odatlari bo'lgan, nimalarga e'tiqod qilgan, qaysi dinlarga e'tiqod qilgan yoki nimalar bilan shug'ullanganiga etnograflar shug'ullanadi. Ulardan tashqari yozma manbalar ham o'rganiladi yoki moddiy manbalar bilan ham o'rganiladi. Moddiy manbalar deb inson qo'li bilan yaratilgan har qanday narsaga sopol buyumlar, qurol-yarog'lar, dehqonchilik qurol-yarog'lari hammasi moddiy manbalarga kirib ketadi. Yozma manbalar bu devorlarga o'yib yozilgan yoki ibodatxona devorlariga, toshlarga, har xil tangalarga, sopol buyumlarga yozilgan yozuvlar hammasi yozma manbalar hisoblanadi. Yozma manbalarning topilishi bilan qadimgi mingyilliklarni o'rganish ancha osonlashgan. Yozma manbalar bo'yicha O'rta Osiyoda eng qadim yozma manba bu Zardushtiylar muqaddas kitobi Avesto hisoblanadi. Bu kitob miloddan avvalgi 9-8 asrlarda ilk qismlar paydo bo'lgan va miloddan avvalgi 3 asrda 21 ta kitobga jamlangan umumiy kitob holida shakllantirilgan. Behiston qoyatosh yozuvlari Dorrobirning buyrug'i bilan yozilgan. U Eronning Kirmonshoh shahri yaqinida joylashgan. Gerodot qadim Yunon tarixchisi miloddan avvalgi 5 asrda yashagan. U turli mamlakatlarga sayohat qilib 9 kitobdan iborat tarix kitobini yozgan va Gerodot tarix otasi degan nom bilan sazovor bo'lgan. Strabon qadim Yunon geografi va tarixchisi. Kvint Kursirov miloddiy 1 asrda yashayotgan shaxs. U Aleksandrning tarix asarini yozib qoldirgan. Arian miloddiy 2 asrda yashagan va u Aleksandrning harbiy yurishlari yoki Aleksandr Anabazisi deb nomlangan kitob yozib qoldirgan. Keyin qadimgi odamlarning qayerda topilgan, siyoq qoldiqlari qayerdan topilganiga qara ham ularning o'z nomlari bilan atalgan, joylashgan joyi nomlari bilan. Avstralopitek Janubiy Afrikadan topilgan, Zinjantrop Sharqiy Afrikaning Zinch vodiysidan topilgan, Pitkantrop Yava oroli hozir Indoneziya hududida to'g'ri keladi. Sinantrop Xitoy hududidan topilgan, Neandertal odami Germaniyadan topilgan va O'rta Osiyodan ham O'zbekiston hududida Boysun tog'laridan topilgan. Kromanyon hozirgi o'zimiz qiyofadagi odamlar Fransiyaning Kromanyon g'oridan topilgan va so'nggi paleolit davrida yashab o'tgan. Avstralopitek, Zinjantrop, Pitkantrop, Sinantrop odamlari ilk paleolitda yashagan, Neandertal odami o'rta paleolitda yashagan va Kromanyon odami so'nggi paleolit davrida yashab o'tgan. Keyin odamlar
turli mehnat qurollari dastlab toshdan yasalgan uchun dastlabki davr tosh davri deb ataladi. Tosh davri ancha uzoq davom etgani uchun ma'lum qismlarga bo'linib o'tadi. Bular paleolit, mezolit, neolit va eneolit. Paleolit ning o'zi ham 3 qismga bo'linadi. Ilk paleolit, o'rta paleolit, so'nggi paleolit. Ilk paleolit 1 milliondan 100 mingcha yilgacha bo'lgan voqealar, o'rta paleolit 100dan 40 ming yillik voqealar, so'nggi paleolit 40-12 ming yillik voqealari, mezolit 12-7 ming yilliklar, neolit 6-4 ming yilliklar, eneolit 4-3 ming yilliklar bo'lyapti. Undan keyingi davrlar bronza davri 3-2 ming yilliklar va temir davri 1 ming yilliklar hisoblanadi. Bular tosh davrlari hisoblanadi. Bular paleolit davrida, ilk paleolit davrida odamlar ancha sovuqqa duch kelyapti. İlk paleolit davrida büyük muzlik davri boshlangan. O'rta paleolit davrida neandertal odam yashab o'tgan. So'nggi paleolit davri 40-12 ming yilliklar ichiga oladi. Bunda hozirgi o'zimizga o'xshagan, hozirgi qiyofadagi odamlar yashab o'tgan. So'nggi paleolitning muhim ixtirosi turar joylar kashf etilishi. Mezolitdan 12-7 ming yilliklar. Mezolit davri 12-7 ming yilliklar o'z ichiga oladi. Bunda mezolit davrida büyük muzlik davri poyoniga yetyapti. Neolit davri 6-4 ming yilliklar muhim va eng katta ixtirosi dehqonchilik va chorvachilik kashf etilishi. Eneolit davri 4-3 ming yilliklar. Bunda qadimgi sharqda dastlabki ilk davlatlar vujudga kelyapti. Bronza davri 3-2 ming yillikdan boshlanadi. Bronza davri 3 ming yillikda misga qo'shib, qalay, qurg'asha, quruqlik qo'shib, bronza olishni o'rganib bo'lgan. Va shunda 3 ming yillik o'rtalaridan boshlab bronza davri boshlanib ketgan. 1 ming yilliklar kelyaptidan keyin bronzaga nisbatan qattiqroq metal, temirni kashf etyapti. Va 1 ming yillikdan hozirgi kungacha bo'lgan davr temir asri hisoblanadi. Mana bugungi onlayn darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Darslarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Al education zo'r.